Sen sakallı muhakeme kılasın. Sen eğer bunu hükmünü bilgeninde, şer'i hükmünü bilgeninde, ağız açmagan bo'lar eding. Bu to'g'rida gapirmagan bo'lar eding. Şu hükmünü bilmeganligin uchun sen şu işe aralashyapsan. Aralashma bu işe. Sen o'zingni ishingni qilgin. Sunnat bu muhokama qilinadigan narsa emas bu. Ayniqsa bunaqa insonlar muhokamaga umuman haqqi yo'q. Umuman haqqi yo'q. Sunnatni muhokama qilishlikka. Aqlingni boshqa narsalarga ishlat, aqling yetadigan narsalarga ishlat. Illo sunnatga tegishmagin, muhokama qilmagin maylikka. Jo aqlli bo'lib ketgan bo'lsang ham, sunnatni muhokama qilishga sani haqqi hech kimning haqqi yo'q. Aqli ilmam buni muhokama qila olmaydi. Biladimi hukmini? Aman navasadakta iman keltirdi, tasdik, tamam, onge itaat gerek, tamam, ergeçlik gerek.